بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جانلي ملاقاتlarımızı başlıyor aldık. İnşallah bugün safarga çıkıyapman. Safarımız vodiyga. Bir birodarimizni ziyoratiyam bor. Yaqin do'st rufatlarimiz, ustozlarimizni ziyorat qilamiz. O'zimizni ham ba'zi ishlarimiz bor. Alloh nasib qilsa vodiyga yo'lga chiqdik hozir. Toshkentdan chiqib ketyapmiz. To internet uzilgunga qadar suhbatlashib ketaylik. Uxlamagan do'stlar, birodarlar bo'lsa, ba'zi mavzularda gaplashib ketaylik degan niyatda jonli efirga chiqdim. Mavzularimiz ko'p o'zi. Alloh nasib qilsa tarixni davom ettiramiz. Avval bergan va'damizga ko'ra Alloh taolo tavfiq hidoyat berib tursa inshaalloh ashara mubashshara hadislaridan sahobalarni o'rganish va sekin-sekin tarixda o'tgan ulug'larimiz haqidagi suhbatlarimizni davom ettiramiz. Ba'zi yaqin do'stlarimizdan aqida mavzusida ham silsilaviy darslar takliflari bor. Ularni ham reja qilib turibmiz. Inshaalloh Alloh subhanahu va taolo o'zi ko'mak yordam berib tursa, bu darslarni ham boshlaymiz. Ilmning ahamiyati to'g'risida va ilmli jamoadan tashkil topgan jamiyatning kuch-quvvatga, rivojlanishga haqli ekanligiga ba'zi falsafiy qarashlar bor. O'sha qarashlardan ba'zilarini gaplashib ketamiz. Ilmiy ma'noda bilganlarga takror, bilmaganlarga yangilik bo'ladi degan ma'noda. Bu qadimda tarixda bo'lgan hodisalardan biri, ya'ni Barabbas hodisasi nomi bilan tarixda bor. Buni Barabbas falsafasi ham deyiladi. Butun jamiyatlardagi jaholatni g'olibligi o'sha jamiyatlarning kelajakda juda katta ulug' zotlarning halokatiga sabab bo'lishini misol sifatida keltirishadi. Barabbas kim? Barabbas İsa alayhissalotu vassalom davrlarida yashagan odam. İsa alayhissalotu vassalomni yahudiylar o'zlari qatl qilishlikka xavotir qilib, yahudiylarda shunaqangi tabiat bor edi. U tabiat zaryadkam qatdi. O'sha tabiat ular İsa alayhissalom mabodo haq bo'lsa, o'sha haq odamni biz o'ldirib qo'ymaylik deb o'zlarining davrlaridagi Rim hokimlaridan bo'lgan Patrus ismli odamga sotishadi. Bu jinoyatchi, millat ichidagi ig'vogar, fitnagar, dinimizga tajovuz qilyapti, boshqa turli xil ayblar bilan Patrusga sotishadi. Patrus majbur bo'ladi qamashlikka. Qamashdan oldin gaplashadi. İsa alayhissalom bilan gaplashganda İsa alayhissalomning o'ta madaniyatli inson ekanligi, ma'rifatli inson ekanligi va undan tashqari o'ta axloqi yuksak odam ekanligini Patrus biladi. Lekin yahudiylarning fitnasidan qo'rqib, majbur bo'ladi İsa alayhissalomni zindonga solishlikka. İsa alayhissalom zindonga o'zi yahudiy o'laroq tushadilar. Yahudiylarning ichidan tug'ilganlar, ya'ni Maryam onamizning o'g'li. Maryam Zakariyo alayhissalotu vassalomning qaramog'idagi qiz, Imronning farzandi, yahudiylar ichidagi insonlar. Yahudiylar o'zlarining millatdoshi bo'lgan İsa alayhissalotu vassalomni tan olishmadi. Payg'ambar ekanligini inkor qilishdi, hattoki zinodan tug'ilgan deb tuhmat ham qilishdi. Va o'z qo'llari bilan o'ldirishlikdan xavotir qilishib, xuddi go'yoki o'sha Patrusga aytib, u orqali o'ldirishsa-yu ular aybdor bo'lmaydi degandek tushuncha bilan, falsafa bilan Patrusni zindonga solishligiga majbur qilishdi.
Patrus zindonga solgan paytida Isa alayhissalom zindonda o'sha Barabbas degan odam bilan birga yotgan. Barabbas Rim xalqi, o'sha shahardagi eng ashaddiy o'g'riboshi, qotil, jinoyatchi. O'ta jinoyati ma'lum bo'lgan, mashhur bo'lgan odam hisoblanadi Barabbas. U Rim to'plimida, Rim jamoasining bayramlarining birida Patris zindondan bir odamni avf qilib kechirib yuborishlik shunaqa marosimi bor. O'sha marosimda ikkita odamdan bittasini ozod qilishlik uchun xalqdan so'raydi. Xalqni ichiga chiqib, bittasi Barabbas, qotil, jinoyatchi, o'g'ri, eng o'g'ri boshlarni biri. Bittasi Iso alayhissalom. O'zi Rim hokimini ham niyati Iso alayhissalomni qo'yib yuborish bo'ladi. Xalqning nomzodi bilan, xalqning tanlovi bilan Isoni qo'yib yuboraman deydida, Isoni yoniga Barabbasni chiqaradi. Odamlar har qalay Barabbasi kimligini biladi, o'g'ri, qotil, iflos odam. Tanlaylar. Meni bilishimcha Iso aybi yo'q. Isoni tanlasanglar yaxshi, lekin sizlarning tanlovinglarga aralashmayman. Kimni qo'yib yuboray deydi. Faras qiling, odamlar kimni tanlaydi? Sog'lom tabiat Iso alayhissalomni qo'yib yubor deyish kerak edi odamlar. Hozir siz o'ylagan faras to'g'ri. Odamlar jamoasi Barabbasni tanlaydi. Barabbasni qo'yib yuboringlar deydi. Qo'yib yubor Barabbasni deydi. Ana fitnachi qosim zindonda deydi. Iso alayhissalotu vassalomning zindonda qolishlarini bunaqangi saylov, bunaqangi tanlov ruhi bo'lishini bilgan yahudiylar xalq ichida, xaloyiq ichida Barabbasni Isodan ko'ra xavfsizroq sifatida axborot tarqatishgan, ulgurishgan bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Jamoa ichidagi ilmdan, asl mezondan uzoq odamlar ko'pchilikni tashkil qilishligi haqiqatni ifoda qilmas ekan. Mana shu falsafa bugungi kundagi Yevropaning falsafalaridan biri, Barabbas falsafasi degan tushuncha bor. O'sha tushunchada demokratik saylovlar, demokratik tanlovlar da'vosi bilan eng jinoiy ishlarga ham ruxsat olayotgan jamoalarning tanlovini Barabbas falsafasi deyiladi. Barabbas to'plimi, jamoasi, olomoni deyiladi. Bizda buni chiroyli qilib Abdulla Oripovning bir ajoyib she'ri bor. O'sha she'rning oxirida shu Barabbas falsafasiga ishora qilgan. Qachon xalq bo'lasan, ey sen olomon degan. Xalq bilan olomonning farqi shu. Xalq cho'lponning ta'biri bilan aytganda dengizdir. Xalq to'lqindir. Xalq kuchdir. Xalq agar birlashsa, butun millat oyoqqa tura oladi. Qaddini ko'tara oladi. Lekin olomon bo'lsa-chi? Olomon ilmdan uzoq, birlashishdan yiroq, jamoaning kelajagini o'ylamaydigan to'plim. Barabbas falsafasidagi olomonga aytiladi. Shuning uchun bu falsafani bilib qo'yishimiz kerak. Hay barakalla, qattiqroq baqirgan odamga ergashaman deb, chiroyli gapiryapti deb, yoki turishiga, ko'ziga, qoshiga qarab shu haq bo'lsa kerak deb ergashishlikning xatar tomonlaridan biri shu. Bunga o'xshagan holat Qur'oni Karimda ham bor. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo bunga ishora qilib Qur'oni Karimda ham va qalilun min aydadiya shakur degan. Shukr qiluvchi bandalarim oz bo'ladi degan. Ozlikni tashkil qiladi haq yo'ldagi insonlar. Ko'p jamoa doim haq bo'lavermaydi. Ahli sunna val jamoa deganda asosan tarixga qaraladi. Tarixda bir masalada, aqida bo'lsin, falsafa, fikriy masalada bo'lsin, qaysi ulamolar jamoasi bir fikrda jamoa bo'lib to'plangan bo'lsa, shuni ahli sunna val jamoa deyiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Toifga borganlarida toshboron qilinganlar. Toshboronni yosh bolalar qilgan.
unga dalolat qilganlar Toifdagi mushriklar edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga tosh otayotgan bolalar rahmatan lil olamin bo'lgan, otasidan ham onasidan ham mehribon bo'lgan payg'ambarga tosh otayotganini bilmas edi. O'sha Darabbos jamoasi, Darabbos to'plimi ijtimoiy ong sifatida shakllantirishlikning xatarlariga dalolat qiladi. Ha, siz ilmsizlarcha o'zingizning shaxsiy tushunchangiz bilan Qur'on va hadis mezonini ajrata olmasdan qaror qabul qiladigan bo'lsangiz, Darabbosni tanlab qo'yishligingiz mumkinligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Siz ham, men ham. Siz bilan bizni qutqaradigan yagona yo'l ilmga, matnga, dalilga itoat hisoblanadi. Mana shu itoatni islom ummati qabul qilgan paytida 700 yillab davlat sifatida butun dunyoni boshqarishgan. 700 yillab Usmon xilofatini, Usmoniy xilofatini tarixini o'rganganlar o'sha davrlarda boshqa xilofatga da'vogar bo'lgan boshqa oilalarni ham misol keltirishgan. Mamlukiylar, Saljuqiylarga o'xshagan. Bularning davomchilari to'g'ri, lekin nimaga Usmoniy xilofati 700 yilgacha turib berdi? Desa, ko'p sabablar bor, bittasi itoat deyishgan. Itoat shu darajada bo'lganki, itoat hatto davlatning davomiyligi uchun isyonga bosh ko'tarmoqchi bo'lgan Sulton Sulaymonning shaxsan o'g'lini o'ldirilgan. Ya'ni davlat uchun ota farzandidan kecha olgan. Islom ummatining mana shu ruhini sindirishga harakat qiladigan dushmanlar bor. Ishlashyapti, institutlar ishlayapti. Katta-katta akademik harakatlar, urinishlar bor. Ularning oldida sizni bizni bu olomoncha fikr qilishimiz, sizni bizni o'zimizni shaxsiy tushunchamiz bilan bitta fikrning orqasidan ergashib o'shanga shu to'g'ri bo'lsa kerak shu, chunki mana bu noto'g'ri-ku deb shaxsiy tushuncha bilan yurishimiz bizni najotimizga sabab bo'lmaydi. Ulamolarimizga ergashishimiz kerak. Mana shu mavzuni to internetim tugaguncha, ya'ni uzilib qolguncha gaplashay dedim. Demak, o'shunaqa ilmsiz holatda tanlov qilishlikdan ehtiyot bo'lishimiz kerakligiga dalolat qiladi bu gapim. Chunki biz Darabbosni tanlab qo'yishimiz mumkin. Ko'zimizga shu chiroyli ko'rinib. Farqi yo'q deydi-ku, u olamonga farqi yo'q. Chiqib ketsa bo'ldi. Endi mavzuning davomini eshiting. İsa alayhissalotu vassalomni o'zlarining tushunchalarida yahudiy nasroniylar tushunchasida olib chiqib chormoqqa qoqishdi. Qochga. Aslida İsa alayhissalom Alloh subhanahu va taolo ko'tardi. U kishining o'rniga Yahudo degan odamni qoqib tashlashdi, ya'ni qochga mixlab qo'yishdi. Keyin Barabbas yana qotillik qilib qaytadan zindonga tushadi. Zindonga tushgan paytida Patrius yana uni bir yil o'tgandan keyin boshqa bitta odam bilan yana xalqning tanloviga olib chiqadi. O'tgan yili Barabbasni ozod qildilar. Bu yana qotillik qilib kelib qamaldi yana zindonda. Bu yil ham ozod qilishimiz uchun Barabbas bilan yana falonchini tanlovi bor. Kimni tanlaysizlar deganda xalq farqi yo'q, alamon xalq. Yahudiylarning fikri odamlarni fikrini, ijtimoiy ongini shunchalik qo'lga kiritib, zaharlab ulgurganki, bir yil ichida odamlar ongi o'zgarmagan. Yana Barabbosni tanlashadi. Bu tarix nima uchun bizga muhim? Bu tarix bizni fikrimizni ochish kerak. Bu tarixdan biz ibrat olishimiz kerak. Qiladigan ishlarimizda, tanlovlarimizda, kimga ergashyapman men degan tushunchamizda Haq subhanahu va taoloning mizoni, bizga nozil qilgan kitobi va uning mutaxassislari bo'lgan ulamolarni tanlashimiz kerak. Har kim o'z qobiliyatidan kelib chiqib islomga xizmat qilishlik maqsadiga intilish kerak.
siz o'z qobiliyatingizdan kelib chiqib bir narsaga urinsangiz manfaat yetadi xalqqa, insoniyatga. Lekin qobiliyatingiz yetmaydigan narsani, ko'tara olmaydigan narsani bo'yningizga yuklab olsangiz, yo belingiz sinadi, yoki siz yukni aytilgan manzilga olib bora olmaysiz, u yuk yo'lda havo bo'ladi. Isrof bo'ladi. Sahih Buxoriyda Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallamning bir hodisada rivoyatlari bor, ikki xil kelgan rivoyat. Umumiy jablab aytaman, bir kampir haqida. Bu kampir masjidga chiqib musulmonlarga nima bilan yordam bersam bo'larkin deb qaragan, imkoniyati masjidni shupurishga yetadi. Masjidning, bilamiz, payg'ambar alayhi salatu vasallamning masjidlari ustiga xurmoning shoxlari to'shalgan, barglari qurib masjidning ichiga tushadi. Mana shularni yig'ib, mana shularni supur-sidir qilib tozalab yuradigan kampir. Bir kun, bir 2-3 kun o'tib, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'sha kampirni so'rab qoladilar. Falonchi kampir ko'rinmay qoldi-ya deb. Deganlar sahobalar aytishadiki, vafot topib qoldi. Shomdan keyin vafot topganligi uchun sizni bezovta qilmadik. Shuning uchun o'zimiz borib, janozasini o'qib, qabrga ko'mib keldik, deyishadi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam biroz xafa bo'ladilar. Nima uchun meni ogohlantirmadinglar? Deydilar va borib, qabrning ustida u kampirga janoza o'qidilar. Ba'zi sahobalar o'sha kampirni havas qilib orzu qiladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning bu qadar e'tiborini tortishligi sifati nima edi kampirni desa, kampir o'zining qobiliyatidagi ish bilan musulmonlarga yordam berishlikni do'ndiradigan, o'z ishini mukammal qiladigan ayol edi. Shu uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni e'tibor oldi, e'tiborga oldilar. Janozasini qabriga borib bo'lsa ham o'qidilar tadarruka. Hozir bizda o'sha bundan olinadigan manfaat nima? O'zimiz qo'limizdan kelmaydigan ishlarni da'vo qilish, bizga yuklatilmagan mas'uliyatlarga da'vogar bo'lib o'rtaga chiqish oqibatida foydadan ko'ra zarar yetkazib qo'yayotganligimizni bilmayapmiz. Islom bizdan biz qila olmaydigan taklifotlarni talab qilmaydi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo la yukallifullohu nafsan illa vus'aha. Alloh subhanahu va taolo hech bir jonga u ko'tara olmaydigan takliflarni qilmaydi deydi. Ha, bizdan so'raladigan narsalarga biz mukammal javob berishimiz kerak. Siz quruvchimisiz? Shunday quruvchilik masalasida xalq uchun, millat uchun, insoniyat uchun foydali ishlarga kirishishingiz kerakki, quruvchilik sizdan so'ralsin. Muhandismisiz, muhandislik sizdan so'ralsin. O'qituvchimisiz, o'qituvchilikni do'ndiring. Kompyuter sohasida, texnologiya sohasida mutaxassismisiz, siz u mutaxassislikka urining. Doktormisiz, doktorlikni qiling. Nima uchun bizni boshqa sohalarimizdagi oqsoq mavzularda bahslar qizg'inmasda hamma din sohasiga yopishadi? Vaholanki, din matnlarini tushunishlik uchun astoydil tizzangizni cho'kkalab o'tirib ilm olaman desangiz 10 yil yetmaydi. 15-20 yil o'qiganingizda matnlarni ajrata oladigan biroz ko'zingiz qorayadi. Nima odamlar nima uchun dindan xohlagan tushunchasini, xohlagan gapini gapirishlikka o'tib ketyapti? Chunki dinning, bu dindan gapirgan odamlarning zararlarini talab qiladigan jamiyati yo'q. Odamlar xohlagan paytda xohlagancha dindan gapiryotibdi. Vaholanki din bu 10 yil, 15 yilda o'zlashtirib bir gapni gapirganingizdan keyin uning xulosasini bera oladigan maqomga chiqolmaysiz 10-15 yilda. Uni ham kimga yuqtiradi, kimga emas. O'qigan hatto Qur'on qorilarini ichida shunaqa gap bor. 100 ta, 1000 ta odamdan 2 ta, 3 ta qori chiqadi.
bu ilim bu. Buni bilmasdan turib, kim bo'lsa xohlagan sohasini gapirib, falonchi haq gapirdi, pistonchi botil gapirdi. Falonchi to'g'ri, pistonchi noto'g'ri deya olishlik, bilasizmi bu tarjih masalasi? Bu mavzuni bilasizmi kim bu mavzuga da'vogar? Men o'zim ilimsizman-u, lekin falonchi haq. Deganlar ko'payib ketyapti. Bu o'sha gapni gapirayotgan birodarlarimizga rahim sifatida shavqat sifatida gapiryapman ben. Bu mas'uliyat, og'ir mas'uliyat. İmam Termiziyde sahih hadis bor. Peygamberimiz sallallohu aleyhi ve sellem aytadilarki, kim Qur'onga o'zining fikri bilan tafsir aytsa, to'g'ri topsa ham adashibdi. Boshqa bir rivoyatda "Faliyatabawwa maq'adahu minan nar" deganlar. Joyini jahannamdan tayyorlab olsin deganlar. Hadis-i şeriflər Qur'on oyatlarini ma'lum manhalasi bor. Uni bosib o'tmasdan turib undan gapirishlik insonlarni halolini harom, to'g'risini botil, jahannamni jannat, jannatni jahannam qilib qo'yish hech narsa emas. Bundan biz ehtiyot bo'lishimiz kerak. Boshqa sohalarga o'xshab bu narsani ham bilishimiz kerak. Ya'ni umumiy mavzuda darabbas falsafasidan qutulishimiz kerak. Har kim o'zining sohasini qilsin. Ertaga ummat mana shu sohaga muhtoj bo'lgan paytida labbay deb chiqish uchun mutaxassislarimiz tayyor tursin. Tuhmat, buxton, falsafalarni bizga keragi yo'q. Har kim o'zining sohasi bilan shug'ullansin. Men buni faxr ma'nosida aytmayman. 25 yil atrofida bo'ldi islom ilmlarini o'rganishlik manhajiga kirishganimizga. Lekin hozir ham biz ahli ilmlikni da'vo qila olmaymiz. Talaba ilmimiz, chunki ahli ilmlarni ko'rganmiz. Ahli ilmlarni ko'rganligimiz uchun tilimiz qisiq bizning. Ya'ni biz unaqa ahli ilm da'vosini qila olmaymiz. Lekin arabchani bilmaymanda, lekin haqiqat mana bu degan odamlarning jasoratiga hayron qolamiz. Qattan bilasiz siz Qur'on oyatlarini bilmasdan, hadis shariflarini bilmasdan din to'g'risida, din falsafasi to'g'risida, shariat maqsadlari to'g'risida bunaqa da'volarni qilishdan qo'rqing, qattan bilasiz. Yana bir gap, mana hozir bin sahifamga Ali Mardon Sultonov degan Qoraqalpog'istonlik bir vrach nusxa kirib yozyapti. Bu bilan men telefonda gaplashganman, gaplarini hammasini yozib olganman. Kutyapman bu bolani. Bu meni 27 yil mobaynida 159 bilan qamalgan odamlarga guvohlik bo'lgansan sen. Seni gaping bilan qamalgan deb tuhmat qildi. Men aytdim unga, isbotlaysan dedim. Aytdi 6 oyda isbotlayman dedi. Men unga aytdimki, 6 oyda isbotlay olmasang 1 million dollar to'laysan menga dedim. Harakatni boshla dedim. Meni unaqa pulim yo'q deyapti. Seni puling bo'lmasa o'g'lingdan farzandingdan olamiz, xudo xohlasa. Sen bo'yningga o'sha 1 million dollarni olasan Ali Mardon Sultonov. Agar 6 oy ichida bir dona 159 bilan qamalganlarga meni guvohligimni topa olasang, meni sababimdan men aytib kimmidir shunaqa qamatgan bo'lsam, isbotlasang men chiqib hammani oldida uzr so'rayman, o'sha oilasini, o'sha aytgan odamni oilasini umrbod zimmamga olaman xarajatlarini. Chunki buni isbotla olmaysan. Endi agar isbotla olmasang 6 oyda 1 million dollar qarz bo'lasan. Ali Mardon Sultonov, o'zingni sahifangda sharlatanlik qilyapsan. Senga bu gapni men hozir omman oldida aytib qo'yay. Bunga men mulohaza bildirishim kerak edi, qop ketdi. Xullas, o'yin boshlangan. Sen dalilini top. Daliling aniq, ochiq, oydin dalil topa olmasang, topa olmaysan ham, chunki bu ish sen tuhmatga ishonib aytgan gaping xolos. Demak 1 million dollar qarz bo'lasan. Qolganlar guvoh. Hozir 64 ta birodarlarimiz ko'rsatib turishibdi. Ali Mardon Sultonov 6 oy ichida aytgan gapiga dalil topa olmasa, Abror Muxtor Aliydan 1 million dollar qarz bo'ladi. O'zi to'la olmaydi, xudo xohlasa buni farzandlari qarz bo'ladi, xudo xohlasa bizdan. Shuni to'laguncha
xullas shu san'atma san'at ketadi. Buni ham bir mulohaza sifatida aytib qo'yay dedim. Betonkaga chiqyapmiz. Haqqimizga duo qilinglar. Haq subhanahu va taolo o'zi qo'llab-quvvatlasin barchamizni. Dinimizga amal qilib borishimizda yordamchi bo'lsin. Bahs, ko'rishib gaplashish, suhbatlashish ma'nosida har doim ochiqmiz. Dinga, shariatga xizmat, millatga, ummatga xizmat borasida har qanday qo'lga qo'limizni cho'zamiz. Islohga, sulhga doim moyil insonmiz, janjaldan uzoq insonmiz. Bizni bunaqangi janjalga tortib olib ketishlik qiyin masala edi. Bir ikkitasi janjalga tortib ko'rdi, ko'rdi qanaqa janjal qila olishligimizni. Lekin endi unaqa narsalarga harakat qilyapmiz bormaslikka, chunki arzimaydigan odamligini isbotlashdi. Men erkakman degan odamlarni ham erkakligini ko'rdik qo'shtirnoq ichida. Biz sulhga doim tayyormiz. Shu millatni, shu yurtni, shu mamlakatni farzandimiz. Alloh subhanahu va taolo bizni mana shu millat, mana shu mamlakat, mana shu yurt uchun foydali insonlar bo'lib xizmat qilib qolishimizda umrimiz mobaynida Alloh taolo o'zi ko'makchi bo'lsin. Alimardon Sultonov 1 million dollarni tayyorla 6 oy ichida. Alloh nasib qilsa, sendan olamiz. Harakatingni boshla. Qolgan birodarlarimizga Allohga omonat bo'linglar. Inshaalloh kelasi suhbatlarimizda ilmiy, silsilaviy darslarimizni inshaalloh davom ettiramiz. O'zi barchamizga ko'makchi, yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va astagfiruk va natubu ilayk. Va akhiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.